Assalamu. Muhokama qilish shu barobarida bugunimiz haqida xulosalar qilishni niyat qilganmiz. Demak, ...17-yilda tashkil qilingan bo'lsa, shu vaqt uzoq vaqt desak bo'ladi buni, chunki anchagina vaqt o'tdi oradan. Va mana shu vaqt davomida Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi o'z oldiga qo'ygan bir qator vazifalarni o'sha yildan yilga bajarib kelmoqda. Xususan o'sha markazimiz tomonidan asosiy markazimizni oldiga qo'yilgan vazifalardan biri bu, birinchi navbatda allomalarimiz merosi, xususan Imom Termiziy va Termiziy allomalar merosini chuqur o'rganish va uni har tomonlama ham fundamental ham xalqchil uslubda o'rganish yo'nalishida bir qator tadqiqot ishlari, xususan Imom Termiziyning Sunan Termiziy va hokazo boshqa ko'plab asarlarini o'rganish yo'nalishida va boshqa ko'plab Termiziy allomalar ilmiy merosini o'rganish kabi yo'nalishlarda bir qator yosh tadqiqotchilarimiz tomonidan tadqiqot ishlari amalga oshirilib borilmoqda. Va yana bir narsani alohida qayd etib o'tish kerak, bugungi kunda biz dini ma'rifiy sohada amalga oshirilayotgan islohotlar shu darajada tez sur'atlar bilan rivojlanib boryaptiki va shu o'rinda bir narsa muhim bir ahamiyat kasb etadi. Mana shu diniy ma'rifiy sohada amalga oshirilayotgan islohotlarning bir amaliy ifodasini, amaliy ahamiyatini bugun o'sha markaz tashkil etilgan Imom Buxoriy, Imom Maturidiy va Imom Termiziy markazi kabi markazlar juda katta bir muhim bir ahamiyat kasb etadi va buni bir islohotlarni bir amaliy ifodasini o'zida jamlaydi deb o'ylaymiz. Va shu bilan bir qatorda jaholatga qarshi ma'rifat yo'nalishida olib borilayotgan ishlarni ham aynan mana shu markazlarda jamlangan holda, allomalar merosini uyg'unlashtirgan holda mana shu xalqimizni ajdodlarimizdan bizga meros bo'lib qolgan meros bilan yaqindan tanishtirish, yaqindan yetkazish markazimizning oldiga qo'yilgan asosiy maqsadlardan biri sanaladi va bu yo'nalishda bugungi kunda markazimizda o'sha Imom Termiziydan boshlab bugungi kunda o'sha markazimiz olimlari tomonidan olib borilayotgan tadqiqotlar natijasida 200 ga yaqin Termiziy allomalar yetishib chiqqanligi qayd etiladi. Va mana shu allomalarning merosi bu juda katta bir dengiz. Bu dengizdan hali biz tomchisidan bahra olyapmiz xolos va mana shu narsani nafaqat o'sha tadqiqotchilar jamoasi, balki o'sha butun xalqimiz ham bahra olishini olishi yo'lida bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Xususan o'sha markaz olimlari tomonidan ularning shoh asarlarini tarjimalari va shu bilan bir qatorda ularning sharhlari, bugungi kun o'quvchisi tushuna oladigan yo'nalishdagi sharhlari yo'nalishida bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Va bugun o'sha dunyo kutubxonalarida saqlanayotgan lekin hali dunyo yuzini ko'rmagan asarlarini o'rganish va uni o'sha xalqqa taqdim qilish, dunyo ommasiga taqdim qilish, musulmon olamiga taqdim qilish yo'nalishida ham o'sha markaz tomonidan, markaz ilmiy xodimlari tomonidan bir samarali ishlar amalga oshirilyapti. Va yana bir narsani alohida qayd etib o'tish kerak, biz o'sha fundamental soha bilan bir qatorda xalqimizning o'sha ehtiyojini qondirish, ma'naviy ehtiyojini qondirishni ham chetlab o'tmaganmiz va bu yo'nalishda ham ilmiy xodimlarimiz juda ham barakali mehnat qilishyapti. Chunki bu narsa fundamental yo'nalish, har doim ham davom etib rivojlanib borgan yo'nalish, lekin bu narsani o'z navbatida xalq bilan yanada yaqinlashtirish uchun biz o'sha xalqchil risolalar yaratishni ham yo'lga qo'yganmiz va bir qator kitoblar yaratildi bu yo'nalishda.
Yana bir narsani alohida qayd etib o'tish kerak. Bugun markaz nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyo miqyosida ham bir o'zining bir ilmiy tadqiqot markazi sifatida ko'rsata bildi deyishimiz mumkin. Keyingi 5 yil, 6 yil davomida Hakim at-Termiziyni mafqud, umuman yo'qolgan kitoblarni topishlikka chet ellarga borib, boshqa Turkiya, Al-Azhar va boshqa universitetlarni kutubxonalardan foydalanishga va u yerdan shu kishini tafsir ilmida Bahri tafsir degan kitoblarni topishlikka musharraf bo'ldik va ilmi xodimlarimiz barchalari professorimiz Muzaffar Joniyev va Jo'rabek Chotmatovlar tahrirlari ostida shu kitob tabdil qilindi, ya'ni birinchi marta arab tiliga tabdil qilindi va sharhlar berildi. Va bu arab tiliga chop qilib o'zini o'sha kitobxonlarga yetkazildi. Bu narsa keyingi 30 yilda eng yangiliklardan hisoblanadi. Chunki biz butun olamga haqiqatan biz Termiziylar avlodi ekanligini, bizlar ham mana shu arab tilida, boshqa tilda kitoblarni mana shuni tabdil qilib chiqara olishligimizni ko'rsata oldik deya olaman. 2017-yilda muhtaram prezidentimizning qarorlari bilan shu markaz tashkil etilgan bo'lsa, men bevosita guvoh sifatida shunda sal oldinroqqa qaytmoqchiman. Aynan 2016-yil sentyabr oylarida o'sha prezidentimiz ushbu lavozimga o'tirganlardan keyin hali bir oy o'tmagan edi. Oktyabr oyida Abu Sa'd Termiziyning maqbarlarida bir yig'ilish bo'ladigan bo'lib qoldi. To'satdan o'sha shu sohada Termiziylar sohasida faoliyat yuritayotgan olimlarni yig'ish topshirig'i bo'ldi. Muhtaram prezidentimiz shunda biz bilan uchrashgani keldilar. Kelganlarida odatda biz tayyorlangan edikki, biz prezidentimizga shu Abu Sa'd Termiziy haqida biz gapirib berishimiz kerak edi. Ammo shu muhtaram prezidentimiz qo'llarida Termiziy haqidagi bir risola olib, bizaga shu Termiziy haqidagi narsani gapirib berdilar. Shunda hammamiz lol qoldik. Shunda bir ajoyib bir gaplarni gapirdilar. Biz bu kabi joylarni obod qilishimiz kerak. Bu bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirishimiz kerak. Bu Termiz diyori ko'p olimlarni dunyoga bergan degan yaxshi gaplarni gapirdilar. Mana shu uchrashuv bo'lgandan keyin hukumat doirasida tegishli ko'rsatmalar berilib, bu bo'yicha ilmiy grantlar tashkil qilindi. Bu bo'yicha mana Fanlar akademiyasi sharqshunoslik instituti olimlari shug'ullandi, ilmiy grantlar olib, Islom akademiyasidan jalb qilindi. Bevosita mana Termiz davlat universitetidan ulamolar, olimlar jalb etildi. Shu ilmiy grantlar ishlash boshlandi. Ya'ni bu Imom Termiziy markazi yaratilishidan oldin qilinayotgan bir tizimli ishlarni bir samarali bir davomi sifatida ko'rishimiz kerak bo'ladi. U paytda masalan Termiziy olimlar soni bir 100 tamikin, 100 tagi yetarmikin deb yurardik. Hozir mana markaz demak 200 ga yaqin, 200 dan ortiq Termiziy nisbasi bilan tanilgan olimlarni kashf qildi deish mumkin. Hali bu 6 yilda kashf qilinganlari. Ha, bu masalan shu davrgacha bo'lgan kitoblarni ko'radigan bo'lsak, asosan Termiz tarixi bo'yicha arxeologlar bayroqqa oldiga olib ketishgan edi. Bilsangiz, o'sha yerda Fayoz tepa, Soponli tepa, yana o'sha Budda ziyoratgohlari bo'yicha ja arxeologlar samarali mehnat qilishayotgan edi. Mana prezidentimizning tashabbuslari bilan bu markaz ochilgandan keyin mana allomalarimizning merosi ham dunyo yuziga chiqa boshladi. Men shunday o'zimga tasavvur qildimki, masalan bir juda eng bir zamonaviy sizni bir inshootga olib kirishdi, lekin siz unda nima borligini bilmaysiz. Va undan qanday foydalanish? Biz Termiz ham shunday ochilmagan qo'riqxona edi-da. Juda ham boy tarix, juda ham har tomonlama islomiy ilmlar bo'yicha dunyo miqyosida tan olingan maktablar. Lekin bitta narsa bor ediki, o'sha arab tilidagi va fors tilidagi manbalar ishga solinmagan edi. Bu bo'yicha masalan islom dunyosiga qaraydigan bo'lsak, u yerdagi manbalar sonini 100 minglab deb o'lchash mumkin-da. Mana shuncha manbalar, asosiylarini minglab deyish mumkin. Mana shuncha manbalarni biz ichidan Termiz va Termiziylar tarixiga oid narsalarni, materiallarni olish imkoniyatimiz bo'lmay turgani. Aynan markaz mana shunga imkoniyat berdi-da. Ya'ni biz o'sha markazda eng masalan 2017-yil tashkil qilingan bo'lsa, o'sha birinchi 3 yillikdagi dissertatsion tadqiqot sifatida Termizda 7-9 asrlar tarixi bo'yicha o'sha 100 dan oshiq Termiziyni aniqlagan holda
demek bir yirik tadqiqot qilishga muvaffaq bo'ldik. Uni o'tgan ko'rsatuvlarda biz ko'rsatganmiz. Unga bu bo'yicha nashr qilingan kitoblarni va hokazolarni. Va undan keyingi demak faoliyatimizda endi birinchi termiziylarni nomini aniqlab olgan bo'lsak, endi ularni bevosita demak merosiga o'tishga demak to'g'ri keldi va mana sharshnoslik institutini bu bo'yicha qilgan xizmatlarini aytayaptilar. Haqiqatda demak Imom Termiziy markazi va sharshnoslik instituti tomonidan hamkorlikda Termiziy olimlarining jahon fondlarida saqlanayotgan qo'lyozmalar katalogi. Biz o'tgan yillarda buni ko'rsatganmiz xalqimizga. Demak unda 1419 ta qo'lyozma dunyoni 44 ta mamlakatida saqlanayotgan birgina Termiziylar merosi. Demak adashmasam 50 ga yaqin Termiziy olimlarni mana shuncha demak 1419 ta qo'lyozmasi. Bu nihoyatda katta xazinada. Bu markazni umuman kelajakda qiladigan 100 yillik ishini belgilab beradigan narsa aslında. Endi mana shu qo'lyozmalarni katalogidan biz endi aniqlab o'sha kutubxonalarga murojaat qilib, o qo'lyozmalarni olib keldirib va markazlashtirish, o'sha butun arab tili va fors tilidagi mutaxassislarni markazda, Imom Termiziy markazida markazlashtirish olib borildi. Arab tilini katta-katta mutaxassislar jalb qilindi. Bevosita qo'lyozmalar bo'lsin, tadqiqiy nashr asarlari bo'lsin arab tilida. Va hokazo mana bu narsa demak Imom Termiziy markazining tashkil qilinishi bu narsalarga misli ko'rilmagan turtki berdi deb biz bemalol aytishimiz mumkin. Bugun markazda mana nashr qilgan umumiy nashr soni menimcha 100 ga yaqinlashib qoldi. 100 ga yaqinlashib qoldi mana shu 6 yil ichida. Endi bu faqat son emas. Mana hozir keyingi bosqichlarda aytib o'tamiz, son emas, balki salmoq nuqtai nazaridan ham biz o'ylaymizki, ancha biz faqat lokal emas, mahalliy demak aholiga bu ham bitta yo'nalish, lekin butun dunyo jamoatchiligiga kerak bo'lsa ilmiy samaralar berishni boshladi. Butun dunyo ulamolari markazni amaliy e'tirof qilib boshladi. Rahmat. Umuman masalan birorta jabhani taqqoslar bilan, aniq holatlar bilan bersa keng ommaga ko'proq tushunarli bo'ladi. Ochiqini aytish kerakki, masalan, o'tgan davr mobaynida aholimizning ayrim qismi Hakim at-Termiziy va Imom Termiziyning farqiga ham unchalik borishmas edi. Va lekin yana bitta jarayon, markaz tashkil etilishi uchun o'sha yo'nalishdagi qaysidir ishlar, birorta markaz bo'lsin, boshqa korxona bo'lsin, yo'llar oqsayotganligi, o'lda joldaligi uchun ham mana shu narsaga ehtiyoj, mana shu jarayondagi ishlarning izchilligini oshirish uchun qilinadi. Ya'ni bundan oldin aynan tariximiz, buyuk allomalarimiz ishi yo'nalishi bo'yicha Fanlar akademiyasi tizimidagi institutlar bor edi, boshqa bor edi. Ya'ni markaz mana shu yo'nalishdagi ishlarning ko'ngildagidek emasligi uchun ham tashkil etildi va 6 yil davomida oldin masalan bir 10 yillik, 20 yillik qilinayotgan ishlarni 6 yil davomida ko'proq uddaladi degan fikrni aytishimiz mumkinmi? Albatta, juda ham bir to'g'ri fikr, chunki bitta narsani qayd etib o'tish kerak. Termiz zamini biz o'sha shu paytgacha qilingan tadqiqotlarga e'tibor qiladigan bo'lsak va keyingi so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan tadqiqotlarga bir e'tibor qarataylikda bu narsaga baho berish uchun shu paytgacha o'sha yaqin yillargacha qilingan ko'pgina tadqiqotlarda umuman allomalar merosini o'rganish yo'nalishida biz ko'pincha Movarounnahr miqyosida olardik ko'p narsani. Lekin bu Movarounnahrni ichida juda katta yana ko'plab maktablar bor. Biz o'sha butun musulmon olamini buyuk maktablari haqida gapiramiz. Kufa maktabi, Basra maktabi, butun o'sha Bag'dod maktabi deymiz. Mana shunday maktablar qatorida biz Buxoro, Samarqand maktablarini ham sanaymiz. Lekin bu o'sha o'z davrida butun musulmon olamida juda katta bir ilmiy markaz, sivilizatsiya markazi bo'lgan bir markaz bu Termiz shahri bo'lgan. Bu yaqin yillargacha juda ko'p tadqiqotchilar bu Termiz shahri ustida va bu Termiz shahrida nega bunaqa ilmiy muhit bunchalik darajada dunyo miqyosida bir tan olinadigan darajaga yetishdi degan bir savolni o'rtaga qo'yib tadqiqotlar olib borilmagan edi. Bugun o'sha markaz ochilgandan keyin aynan o'sha 2017-2018 va shu bugungi yillarimizgacha olib borilayotgan tadqiqotlarning aksariyati aynan Termiz va shu bilan bir qatorda bo'yi qayd etib o'tdingiz, Imom Termiziy va Hakim Termiziy ilmiy merosi. Bu ayniqsa bu Imom Termiziy ilmiy merosi ham bu markaz ochilgunga qadar bir aniq bir yo'nalishda o'sha fundamental yo'nalishda hali o'rganilmagan edi.
Va shu bilan bir qatorda Sunani Termiziy asarini ham biz o'sha yaqin yillargacha to'liq o'sha nashr qilinganligi, to'liq tarjima qilinganligi, uni ustida bir ilmiy faoliyat olib borilganligini ko'rmaganmiz va bir tizimli ish olib borilmagan umuman qilib aytganda. Va mana shu markaz ochilgandan keyin biz aynan o'sha Imom Termiziy ilmiy merosini o'rganishni O'zbekistonda bu butun dunyo miqyosida bu Imom Termiziyning ilmiy merosi bu juda katta bir xazina hisoblanadi. Butun o'sha dunyoni katta-katta ilmiy maktablarida, katta-katta universitetlarida bir darslik sifatida qadrlanadigan bir musulmon ulamolarining o'sha ko'z qorachig'idagi asraydigan bir musulmon manbasi hisoblanadi Sunan Termiziy asari. Biz mana shu asarni nafaqat tarjimasi, balki sharhini tayyorlayapmiz hozir markazimiz tomonidan. Bu o'sha sharhi ham shunday sharhki, bu o'sha aynan bizni mamlakatimizda, mintaqamizga xos bo'lgan Hanafiy Maturidiy mazhabiga yo'nalishiga xos bo'lgan bir yo'nalishda sharhlanyapti markaz tomonidan va bu aynan markaz ochilgandan keyin amalga oshirilayotgan, markazda amalga oshirilayotgan bir fundamental ishlardan bittasi. Bulardan biz yana bir qator sanab o'tishimiz mumkin, misollar keltirib va shu narsani men alohida qayd etib o'tmoqchiman. Markaz ochilgandan keyin bitta narsa shakllandi. Umuman ilmiy jamoada biz o'sha butun Movarovun nahrini ichida hadis maktablari, tafsir maktablari haqida gapiramizda. Biz o'sha aynan Termizni ichida o'zida ham aynan bir qancha maktablar borligini tadqiqotchilarimiz tomonidan aniqlandi. O'sha tafsir maktablari, hadis maktabi, kerak bo'lsa o'sha tasavvuf maktablari borligi. Mana bu narsa umuman Termiz va Termiziy allomalar ilmiy merosi bu juda katta ummon ekanligini va bu yana bir yangi bir tadqiqotlar uchun burilish yasaydigan bir maskan ekanligini, joy ekanligini ko'rsatdi. Rahmat. Hozirgi gaplardan xulosa chiqyaptiki, aytganlaringizdek ochilmagan qo'riqda eshigini shu markaz ochib berdi. Umuman boyagi majoz tipi bilan aytganda sim-sim ochil deyilgan jarayonni kutib turuvdik va bu jarayon ochildi va biz xazina bilan yuzlashib turibmiz. Hozir aytayotgan gaplaringizni o'zidan biz Termiziylarni nomlarini o'zini qanchasi kashf qilinayotganligini bildik. Endi ularni asarlarini ilmiy jamoatchilikka tanish masalasi turadi. Oldilaringizda bir muhtasham kitoblarni ko'rib turibmiz. Endi aynan vaziyatlarga, aynan kitoblarga ko'chsak, qani bizning ilmiy jamoatchiligimiz, xalqimiz markaz orqali nimalar bilan boyidi? Ilmiy muhitimiz nimalar bilan tanishdi? Marhamat. Markaz tashkil qilingandan bugungi kunga qadar markaz tomonidan juda ham ko'p kitoblar nashr etildi. Xususan bugungi kunga qadar umumiy nashr qilingan kitoblarimiz 80 ga yaqin kitoblarni tashkil etadi va nashrga tayyor kitoblarimizni ham hisoblaganda 100 dan oshadi kitoblarimiz. Bular qayta nashr emas, hammasi noyob. Bular hammasi noyob ilmiy tadqiqot natijasi. Ilk bora dunyo yuzini ko'rayotgan kitoblar ham bor. Ularning orasida va shu bilan bir qatorda men bir narsani alohida qayd etib o'tmoqchiman. Muhtaram prezidentimiz markaz ochilganda markaz binosini qurib topshirilayotgan, ochilayotgan bir paytda tashrif buyurganlarida bir ajoyib bir taklif bildirilgandi. Bu va yuqorida ham qayd etib o'tildi. Aynan biz Termiz zaminida yetishib chiqqan allomalarni faqatgina sanoqlilarini bilamiz. Lekin ular qolganlarini ko'pini ko'pchilik tanimaydi. Faqatgina o'sha Imom Termiziy, Hakim Termiziy va boshqa bir qancha Termiziylarni bilish mumkin. Endi birinchi navbatda xalqqa ko'proq Termiziylar haqida qisqacha ma'lumotlarni bera olishimiz kerak, yetkaza olishimiz kerak. Yoshlarimiz, o'quvchi yoshlarimiz bundan bilish kerak. Bular Termiziy allomalar o'zi kimlar, qachon yashashgan va qayerda yashashgan va qaysi ilmiy meroslari qoldirilgan bizgacha. Va mana shu maqsadda o'sha muhtaram prezidentimiz tomonidan xalqchil risolalar ular haqida ma'lumot beruvchi qisqa xalqchil risolalar yaratish taklifi ilgari surilgan edi. Ushbu yo'nalishda markazimiz tomonidan o'tgan yillarda 10 ta Termiziyning hayoti va ilmiy merosiga doir kitoblar nashr etilgan va bu kitoblarni taqdimotini ham qilganmiz. Va bu yilga biz aynan o'sha yana 10 talik Termiziy allomalar ilmiy merosiga doir kitoblarni kichkina o'sha allomalar hayotiga doir va ularning o'sha ilmiy merosi haqida ma'lumot beruvchi qisqa kitoblar to'plamini o'sha boshidan xronologik tartibda tayyorlaganmiz. Misol uchun o'sha 200 ga yaqin Termiziyni bu qayd etib o'tdik. Muhammad ibn Homid Termiziy yoki aytaylik Xolid ibn Ziyod Termiziy. Bularning birgina nomi bilan bir qatorda juda ko'pgina ilmiy merosi borligi, juda ko'pgina o'sha musulmon ulamolarining katta-katta musulmon ulamolari, katta-katta kitob yozgan olimlar tomonidan bu allomalar ilmiy merosidan foydalanilganligi haqida ko'plab manbalarda zikr etilganligi. Bularning hammasi mana shu kitoblarda
qisqa shaklda, tushunarli bir shaklda, birlamchi bir tasavvur hosil qilish uchun yaratilgan va bu loyihamiz, bir loyiha deb oladigan bo'lsak, bu davom etyapti. Bu keyingi yillarda ham biz buni har yili o'sha 10-10 tadan har bir Termiziy alloma merosi haqida va ularning ilmiy merosi haqida ma'lumot berishni rejalashtirganmiz. Va yana shu bilan bir qatorda men boya qayd etib o'tdim yuqorida Termiziy allomalar merosini biz o'sha faqatgina Termiziy allomalar ilmiy merosi bilan biz cheklanib qolmaganmiz. Boshqa musulmon allomalar ilmiy merosi, yurtimizdan yetishib chiqqan boshqa allomalar ilmiy merosi yo'nalishida ham bizni tadqiqotchilarimiz ilmiy izlanishlar olib borilyapti tadqiqotchilarimiz tomonidan va shu bilan bir qatorda ularning ilmiy merosi o'rganilyapti, nashr qilinyapti va yana bir biz o'ziga xos bir yo'nalishda ketyapmiz. Bu qayd etib o'tdim. Aynan Sunan Termiziyni biz nafaqat tarjimasi va sharhi haqida gapirdik. Bu bizga bir tajriba bo'ldi va ilmiy jamoamiz hozir o'sha boshqa kitoblarni ham, boshqa hadis kitoblarini ham, boshqa musulmon ulamolarining hadis kitoblarini ham aynan xalqimiz tomonidan asrlar davomida o'qitib kelingan hadis kitoblarini ham bular o'sha sharhlash va buni o'sha sharhi bilan yetkazish yo'nalishini bir nima qildik biz. Masalan, bizda asrlar davomida xalqimiz tomonidan sevib o'qitib kelingan o'sha mana shu Imom Navaviyning Riyozus Solihin kitobi. Bu o'sha hadis kitobi hisoblanadi. Bunda o'sha axloqqa doir, odobga doir hadislar jamlangan va bu asrlar davomida sevib o'qitib kelingan Moronnahr madrasalarida, hatto o'sha xonadonlarda o'qitib kelingan kitoblardan. Bu kitobning o'sha qo'lyozmalarini juda ko'p nusxalarini ko'rish mumkin bizning mamlakatimiz kutubxonalarida. Va mana shu kitobni biz sharhlashni boshladik. Aynan mana shu birinchi jildi ko'rib turganingiz bu dastlabki nimasi. Va endi biz mana shu yo'nalishda buni o'sha to hadislar tugagunga qadar to'laligicha nashr qilib, hozirgi kitobxon tushuna oladigan, o'qiy oladigan yo'nalishda davom ettirmoqchimiz. Va yana shu bilan bir qatorda asrlar davomida bizning o'sha Moronnahr madrasalarida o'ziga xos bir hadis kitobi va hadis darsi uchun bir o'quv qo'llanma vazifasini bajarib kelgan Valiyiddin Xatib Tabriziyning Mishkotul Masabih kitobi. Bu Mishkotul Masabih kitobi bizning Moronnahr madrasalarida bir hadis bo'yicha o'quv qo'llanma darslik vazifasini bajargan. Bu o'sha islom arkonlari va boshqa masalalarga doir bo'lgan hadislar saralab olingan buni ichidan o'sha Sahih Sitta deymiz, sahih to'plamlaridagi hadislar, hadis kitoblaridan va boshqa hadis kitoblaridan, mu'tabar hadis kitoblaridan terib olingan bir qancha hadislarni to'plab nima qilingan, jamlangan va birinchi jildi aynan birinchidan 280-chi hadisgacha bo'lgan hadislar bu yerda sharhlangan. Bu kitob ham o'sha bizni Moronnahr madrasalarida va Moronnahr xalqi tomonidan e'zozlanib o'qitib kelingan va bilingan va mashhur kitoblardan hisoblanadi. Va mana bu narsa ham o'sha oradagi o'sha asrlik allomalar merosidan bir uzoqlashish davridan bir yana bir o'sha mana shunday bir ne'mat bilan, mana shunday bir meros bilan xalqni bahramand qilish maqsadida biz uni ham sharhi, ham tarjimasi, hadislarning sharh tarjimasi bilan birga o'sha o'zbek tilida o'zbek kitobxonlariga taqdim qilganmiz. Tarjimonlarimiz tomonidan, ilmi xodimlarimiz tomonidan Iso at-Termiziyni Sunan kitoblarini ichidan hadis ilmidan 40 dona ilmga taalluqli kitob hadislar saylab olindi. Bu kitob o'quvchilarga, yoshlarga juda ilmni fazilati to'g'risida gapirib, har bir hadislarni arabcha tarjima qilgandan, unga izoh berganimizdan keyin hadis ichidagi ma'nolar yengil, oson tilda tushuntirib berildi. Bu kitobimiz hozir juda o'quvchi yoshlarga, ilm talabgorlariga, yoshlarimizga ma'qul kelganligi jihatdan ko'p nashrlarda, ko'p tirajlarda nashr etilib, hozir o'zimizda ham kam topiladigan mana kitoblarga aylandi. Ikkinchisi mana Sarvar Saidovni kitoblari bo'lib Adabul al-Mufrad deyiladi. Bu kitob ham yengil o'zbek tiliga tushunadigan sodda tilda tarjima qilindi. Muzaffar Joniyevning kitoblari, Salot va uning maqsadlari degan kitoblar chop qilindi. Bu kitob ham aslida Hakim at-Termiziyning kitoblarini u yerda o'qigan vaqtingizda juda qiyin iboralarga duch kelasiz. Bu iboralar o'zbek tilida yengilgina, sodda tilda tushuntirib berildi o'quvchilarga. Keyingi vaqtlarda ilmiy jamoatchilikda bitta holat bor edi. Bizda teletomoshabinlardan ko'p
savollar keladi, so'rovlar keladi. Asosan ilmiy tadqiqot institutlari, fanlar akademiyasi tizimidagi institutlardagi nashr qilinayotgan kitoblar, tadqiqot ishlari faqat ilmiy jamoatchilik, olimlarning orasidagina muhokama qilinadi. Biz bexabarmiz, bilmaymiz degan holatlar bo'ladi. Hozir markazning faoliyatidan bilinyaptiki, ham ilmiy jamoatchilik, ham xalqchil bo'lgan kitoblar nashr etilayotgan ekan. Marhamat, sizlardagi ma'lumotlarni eshitsak. Shuningdek, mana markaz tomonidan Hakim Termiziyning Al-Aql val-Havo degan asari. Bu asar aynan o'sha insonning ongida ma'rifat va jaholat o'rtasidagi bir ziddiyat qanday kechishi, ya'ni insonga xos bo'lgan ijobiy fazilatlar bilan salbiy fazilatlar o'rtasida kechadigan ana munozaralar, ziddiyatlar chiroyli bir aks ettirilgan. O'zbek kitobxoniga ham bu bir oson tilda tushuntirilgan. O'zbek kitobxoni ham bu bilan o'qib, ichidagi ruhiyatli qanday jarayonlar kechayotganini o'zi his qilib turadigan haqidagi kitob. Yana bir kitob, mana bu Hakim Termiziyning juda bir mashhur kitoblaridan biri. Bu kitob aytish mumkinki, shu 60-yillardayoq bir ingliz tiliga tarjima qilingan bu. Inglizlar buni tarjima qilib, fransuz tiliga tarjima qilingan. Endi arablar arab tilida o'sha tahqiqlar qilingan. Endi bu masalan o'zbek kitobxoniga endi yetib boryapti, chunki Termiziyning o'sha eng muhim kitoblaridan biri. Ya'ni insonni o'sha qalb, uni ruhiyat holatlari qanday bo'limlardan iborat, qanday kechinmalar insonda sodir bo'ladi, shu haqidagi masalalar bu kitobda yoritilgan. Bu ham Nuriy degan, demak, olim bor. Shuni Maqomatul Qulub degan asari bilan bitta to'plamda chiqarilgan. Bir shu kitobni o'quvchi odam Termiziy bilan shu Nuriyni shu haqidagi risolalarini o'qib, o'zi uchun bir tegishli xulosalar chiqarish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu ham o'sha o'zbek kitobxoniga oson tilda taqdim etilmoqda. Aql va havo kitobi haqida gapirildi. Bu yerda umuman biz aql deganda nimani tushunamiz o'z? Masalan, juda bir puli ko'p odamni aqlli deyishimiz mumkin, masalan, yoki hayotda juda ishlari omadi kelgan odamni biz aqlli deymiz. Lekin aql o'zi nima? Kimni aqlli inson deb sanash mumkin? Bu juda global savol, bunday qarasangiz. Bugun masalan, ko'pchilik fikriy hujum degan masala bo'lyapti. Yoki o'sha fikriy tizimni to'g'ri oqimga qo'yish. Masalan, biz aql nima, qalb nima, nafs nima, ruh nima? Biz bu narsalarni to'g'ri belgilab olishimiz uchun bu merosning ahamiyati nihoyatda katta. Masalan, mana shu aql va havo kitobida o'zi aqlni bajaradigan vazifasi tushuntirib berilgan. Masalan, qisqa qilib aytadigan bo'lsak, xalqimizga tushunarli tilda qisqa qilib aytadigan bo'lsak, aql bu yaxshi va yomonni ajratib beradigan narsa. Oddiy ta'rif, lekin fundamental ta'rif. Va mana shu ta'rif bilan biz aql o'zimizdagi aqlga baho berishimiz kerak aslida. Nechog'lik aqlliligimizga aslida. Yoki mana bayonul farq haqida gap ketdi-da, bu bilasizmi, islom tarixidagi yagona nodir manba. Nima bo'yicha nodir desak, bu insonni ko'ksi, qalbi va fuat qismi, ya'ni qalbni ko'zi va lub, uning mag'zi. Buni mana yong'oq misolida tushuntiradigan bo'lsak, yong'oqni agar po'stini ko'ks deb oladigan bo'lsa, uni ichidagi pardasini qalb, mag'zini fuat va ichidagi yog'ini lub deb olinadi-da. Buni yana ham tushunarli qilib tushuntirsak, bilasizmi, xalqimiz orasida keng tarqalgan bitta jumla bor. Shariat, tariqat, ma'rifat, haqiqat. Mana shu kitobda mana Hakim Termiziy aynan insonni kamolot bosqichini tushuntirib beryapti. Hakim Termiziyni yo'qolgan butun dunyo 100 yil mana shu kitobda yo'qolganda yurgan, agar yana ham chuqurroq qilib aytadigan bo'lsak, 1000 yildan beri topisha olmagan mana shu kitobda-da. Qo'lyozmalar ummonining ichida turgan qayerlardadir. Lekin o'sha izlanish bilan tasodif o'zi sinonim desak ham bo'ladi. Izlanishlar natijasida tasodifan topdi deyiladi, lekin u tasodif bo'lmaydi aslida. Izlangani shunday. Ha, bu sinonim deyapman-ku. Demak, mana shu izlanishlar natijasida biz bu kitobni saqlanadigan joyini aniqladik. Turkiyaning Burdur shahri ekan. Va Hakim Termiziyning nomi ostida ham saqlanmagan. Shuning uchun biz ularga murojaat qilganimizda bizda Hakim Termiziy tafsir yo'q deb javob berdi. Lekin ular ham bexabar. Ha, o'zlari ham bexabar. O'sha birinchi qo'lyozmani birinchi betini skaner qilib tashlashgandan keyin ko'ryapmizki, Hakim Termiziy deb yozib qo'yibdi tafsir deb. Va biz bu qo'lyozmani, demak, elektron nusxasini olib keldik mana katta ustozlarimiz bilan birgalikda. Arab tilida juda bir yuksak daraja kerak buni qilish uchun.
Biz o'sha jarayonda guvoh bo'ldik-da, buni oldin bilmas edik. Va bu kitobni mana Muftiy Shayx Nuriddin Domla Xoliqnazar kirish qismi muqaddimasi bilan va bilasizmi, butun dunyo ulamolari tan berdiki, nahotki shu kitobni topdilaringiz deb. Mana Marokashdagi Hakim Termiziy merosi bilan 20 yildan beri shug'ullanib yuradigan olim bor, Xolid Zahriy degan doktor, professor. Bu olim Hakim Termiziyni bugungi kundagi dunyodagi eng katta tadqiqotchisi. Ana shu inson boshida hatto ishonmadi. Keyin biz unga shu dalillar taqdim qilganimizdan keyin 40 betlik kirish qismi yozib berib, bu kitobga umumiy rahbar, umumiy demak rahbarlik, u kishining rahbarligi ostida ketdi ishlarimiz, chunki 20 yildan beri mavzuga xizmat qilgan inson sifatida va o'zim 90 betlik kirish qismi yozdim arab tilida. O'sha terimizni ilmiy ahamiyati, bu yerdan yetishib chiqqan tabatobiyinlar, terimizga kelgan sahoba degan mavzu bor alohida. Biz bugun Qusam ibn Abbosni bilamiz faqat. Lekin biz arab tilidagi manbalarni ko'targanimizda terimizga Abu Fotima Amr al-Iyodiy degan sahoba kelganligi, bu yerda turib oila jamoat namozini ado qilganligi. Bilasiz, bu juda katta tarix. Va bularni hammasini bu yerda aks ettirdik. Chunki butun dunyoga berayotgan, taqdim qilayotgan ilmiy materialimiz sifatida. Shuning uchun ham 90 bet bo'lib ketdi. Butun terimizda tasavvuf maktabi, terimizda hadis maktabi, terimizda fiqh maktabi, terimizda tafsir maktabi va yana 5-chi maktabi, aqida maktabi, terimizda kalom maktabi. Bularni hammasini dalillari bilan ko'rsatdik. Ya'ni katta-katta aqida olimlari, fiqh olimlari, Imom Azamni katta shogirdlari terimizda qozi bo'lgani, bilasiz, bu olamshumul tarixni aytganda va buni 90 betlik kirish qismida aks ettirdik. Va kitob mana sof arab tilida butun izohlari bilan mingdan oshiq izoh berildi. Ya'ni ichida buni hadislari bor. Uni manbalarini ko'rsatishingiz kerak. Uni har bir hadisni 7 ta roviy rivoyat qiladi masalan, yoki 5 ta. Ularni har birini tarjimai holini berishingiz kerak. Kim bular? Hadis ishonchlimi, boshqami? Va oxirida mana ko'rsatkichlarini, demak, biz tuzishga muvaffaq bo'ldik bu kitobni. Masalan, Qur'on oyatlari, hadislar, necha qaysi betda kelgan, o'quvchiga oson bo'lishi uchun bu narsalar. Va yana bitta kitob qo'shimcha qildik bunga. O'sha Hakim Termiziyni tafsir manbalaridan olingan tafsirlar, masalan, Qurtubiyda, Tabariyda, Ibn Kasirda, Nasafiyda, Samarqandiy tafsirlarda Hakim Termiziy tafsiri ishlatilgan va u tafsir bu kitobda yo'q. O'sha narsalardan yig'ib alohida risola qildik. U ham bir 100 betga yaqin risola bo'ldi. Buni ichiga kiritdik uni ham. Va natijada mana 777 betlik ulkan bir tadqiqot vujudga keldi. Biz mana yaqinda Turkiya safarida bo'lganimizda o'sha yerda bu kitobni taqdimotini qildik va o'sha jahon musulmon ulamolar ligasini raisi bor, Ali Muhiddin Qoradog'iy degan. U kishi Imom Termiziy markazi ochilganda birinchi bo'lib tabrik yo'llagan edi prezidentimiz nomiga va o'shanda ta'kidlagan edilarki, bugun endi Termiziylar merosini, bu islomiy merosni sizlar demak bayroqdor bo'lishlaringiz kerak. Men aytdimki, esingizdami shu tabrik jo'natgan, yaxshi esladinglar. Va men aytdimki, mana siz duo bergan, mana ilk markazi samaralaridan biri deb berganimda, u kishi shu kitobni o'pib, ko'zlariga surtib, boshlarini ustiga qo'yib oldilar. Mana bu chamasi bir oy bo'ldi. Nashr yuzini ko'rdi, 100 nusxada. Mana shu kitob bo'yicha markaz 3 yildan beri faoliyat olib borilayotgan markazda. Nihoyatda muhim asar, Tarixi Yaminiy degan asar. Ya'ni bugun biz asli tariximizni tiklashimiz muhim ahamiyatga ega. Mana biz renesans haqida gapiramiz, islom renesansi. Islom renesansi bizda Tohiriylar va Somoniylar davrida boshlanganda, Imom Buxoriy, butun olimlar o'sha payt chiqqan. Ana shu davrda tarixi, birinchi mana Ubaydul Ovatov nomli 90-yil yozgan ekanlar. Bizni Markaziy Osiyo tarixi bo'yicha yozilgan ilk kitob deb yozgan ekanlar mana shu kitob. Haqiqatan ham bu kitobni yozgan odam bevosita o'sha davrda o'zi yashagan va Somoniylar davrini va keyingi G'aznaviylar davrini, bizni mintaqamizda tarixini demak bir jonli suratda yozgan. Kitobni tili nima uchun 3 yil ketdi? Kitobni tili nihoyatda murakkab. Arab tilini saj usulida yozilgan. Saj usulida yozilgan. Juda katta balog'at bilan yozilgan. Hatto mana bizni aniqlashimizga ko'ra dunyoni birorta tiliga shuning uchun to'liq tarjima bo'lmagan. Tili o'ta murakkab bo'lgani uchun. Biz bugun bu kitobni mana Abbosxon Abdullayev markazimiz ilmiy xodimi, demak bu kishi 3 yil davomida bu kitobni ishlab, mana juda katta 722 bet bu ham o'zbek tilida 722 betlik izohlari bilan mana kitobni eng asosiysi jumlalarni juda ravon tarjima qilganki, oddiy o'quvchi bilasizmi, hatto bir film tomosha qilayotganday bo'ladi. Shunchalik bu kitob jonli yozilgan o'zi.
canlı suratlar bilan yozilgan. Va buni tarjimasi ham xuddi o'sha shaklda, o'sha darajada qilindiki, hatto biz muallifga hazırlashib Utbi Soniy deb ham nom berdik-da, o'sha tarjima bilan matnni shunchalik bir-biriga uyg'unlashtirgan, muvofiqlashtirgan uchun. Rahmat. Endi hozir gapimda mubolag'a yo'q. Menga shunday anglashilyaptiki, mana Turkiyada shuncha yildan beri qo'lyozma holatida turib, bu aynan sizlarning markazlaringiz tarafidan jamoatchilikka yetkazilishi, bu menimcha qolgan ishlar turi faqat shuni o'zi bo'lganda ham markazning 6 yillik mehnatini bemalol oqlaydigan jarayon bo'lardi va bir gapni hozir aytib o'tdi. Kitob qachon nashrdan chiqadi, nashrdan chiqadi degan so'rovlar ko'p bo'ldi deb. Mana nashrdan chiqdi. Hozir umumiy İslom olamidagi ilmiy markazlar, İslom jamoatchiligining munosabati qanday bo'lyapti? So'rayotgan bo'lsa, yetkazilish jarayoni va so'rovlar qamrovi qanday bo'lyapti? Kitoblarning bir kitob holatiga keltirilishi bu juda katta mehnat, bu juda katta bir mashaqqatni talab qiladigan narsa. Boya mana yuqorida ham aytilib o'tildi. Har bir qo'lyozmani, har bir sahifasini, har bir harfini buni o'sha boshqa bir qog'ozga ko'chirish uchun bu juda katta bir ham mashaqqat, ham ilm talab qilinadi va ko'z nuri talab qiladi o'z navbatida. Shuning uchun bugungi kunda o'sha markazimizda tayyorlangan kitoblarni biz aynan xorijda nashr qilindi. Boyagi yuqoridagi qaytib o'tilgan tafsir kitobimiz xorijdan bizdan o'sha qiziqayotganlar, so'rayotganlarga doimiy ravishda yetkazilib berilyapti. O'sha homiylar tomonidan nashr qilingan kitoblarimizdan hisoblanadi bu ham. Va afsuski bir narsani alohida qayd etib o'tish kerak. Bugungi kunda O'zbekistonda kitoblar nashr qilinishi dunyoning o'sha boshqa mamlakatlariga qaraganda ko'lami juda sal unaqa keng emas. Afsuski bizning o'sha eng katta muammolarimizdan bittasi ham shu. Kitoblar juda ko'p tayyorlanyapti. Juda ko'p kitoblar yozilyapti. Juda ko'p tadqiqot ishlari kitob holatiga keltirilyapti. Lekin ularni o'sha kerakli odamlarga yetkazib berish uchun, yetkazish uchun o'z navbatida bu ma'lum bir miqdorda mablag'ni ma'lum bir miqdorda o'sha qo'llab-quvvatlovni talab qiladigan narsa. Bizning oldimizga qo'yilgan asosiy maqsad buni o'sha kitob holatida ma'lum bir nusxalarda yetkazib beramiz doimiy ravishda. Bu cheklangan nusxada. Agar kimgadir shu kitob kerak bo'ladigan bo'lsa, shu kitoblarni agar yanada ko'proq bir ommaga yetkazish niyati bo'ladigan bo'lsa, biz bunga doimo tayyormiz. Va yana bir narsani alohida qayd etib o'tish kerak. Biz hozir oldimizga bir maqsad qilib qo'yganmiz. Bu kitobdan tashqari yana ko'plab kitoblar bor. Termiziy allomalarining kitoblari. Xususan o'sha Hakim Termiziyning hali ko'plab kitoblari o'sha butun musulmon olamida ham hali dunyo yuzini ko'rmagan kitoblar bor. O'sha 100 yillar davomida o'sha dunyo kutubxonalarida saqlanayotgan qo'lyozmalari bor. Men bir misol keltirib o'tmoqchiman. O'sha yaqin oylarda Turkiya Respublikasiga qilgan safarim davomida Turkiyaning o'sha qo'lyozmalar qo'mitasi tashkil etilgan. Butun o'sha Turkiya Respublikasida saqlanayotgan qo'lyozma fondlarini umumiy bir rahbariyat asosiy tashkilot sifatida faoliyat yuritadi. O'shaning rahbari bilan uchrashuvimiz davomida men o'sha aynan Turkiya fondlarida saqlanayotgan Termiziy allomalar merosini to'laligicha bizga taqdim qilish masalasini bir taklif sifatida aytdim. Hozir bu juda qiyin masala, juda ko'pchilik birdaniga rozi bo'lmaydi bunga. Shunda biroz nima qildi, seskangandek bo'ldi u kishi. Keyin unda dedi, men dedi bu narsani sizga birdaniga bera olmayman, chunki bu juda katta bir siyosiy narsa bu. Shuning uchun bu o'sha kattaroq bir nimada doirada hal qilinadigan narsa. Shuning uchun biz bir sizlarga bir tuhfa beramiz dedi, tuhfa sifatida. Aynan o'sha Turkiyadagi qo'lyozma fondlardan foydalana olish. Hozirgi kunda o'sha Turkiyada shunaqa narsa yo'lga qo'yilgan ekanki, 600 mingga yaqin qo'lyozmani ular o'sha qo'lyozma kutubxonalardagi fondlarda bir alohida bir elektron bazasini shakllantirishgan ekan. Va buni o'sha qo'lyozma fondlariga borganingizda va Turkiyaning o'sha xohlagan kutubxonasiga borganingizda siz o'sha kutubxonadan ro'yxatdan o'tib, undan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lar ekansiz. Bizga aynan o'sha Termizda turgan holda mana shu fonddan foydalana olish imkoniyatini yaratib berishdi, bormasdan turib. Va o'sha kerakli xodimlarni bizga pochtalarini jo'nating deyshdi va biz ularni o'sha nimadan ro'yxatdan o'tkazib, foydalanish imkoniyatini beramiz deyshdi. Va ilmiy xodimlarimiz bilan aynan mana shu qo'lyozmalar katalogini ko'rayotgan paytimizda shu narsaga guvoh bo'lyapmizki, biz o'sha Hakim Termiziy deb qidiruv berganimizda katalogdan 4000 dan oshiq manba kelib chiqdi.
Va endi buni ichida boshqa termiziylar haqida ham ketgan, aynan bu boshqa allomalarni hakim termiziy ilmiy merosdan foydalanishi va hokazo bularni ham o'z ichiga olgan. Lekin umuman olganda har safar qidirganimizda kamida 100-200 nafarga yaqin kitob oldimizdan chiqadi va bularning ichida juda ko'pchiligi hali shu paytgacha o'rganilmagan, kam o'rganilgan. Va yana bir narsani qayd etib o'tish kerak, hakim termiziy ilmiy merosi bu dunyo miqyosida bu juda katta bir bir barakali bir ilmiy meros hisoblanadi. Hattoki o'sha Misrlik olimlardan bittasi 400 dan ortiq asar yozganligini qayd etib o'tadi Hakim Termiziyni. Bu juda ko'p risolalari hozirgi kunda o'rganilmagan va o'rganuvchilarni kutib yotgan kitoblari bor. Va mana shunga o'xshab tadqiqotchilarga taqdim qilinadigan nafaqat O'zbekiston, balki butun dunyo tadqiqotchilariga. Biz o'sha Hakim Termiziy va boshqa Termiziy allomalarni yana bir narsani men qayd etib o'tmoqchiman. Termiziy allomalarni o'sha biz hozir gapirayotgan davrlarimiz ko'proq o'sha mo'g'ullar istilosigacha bo'lgan davrlarda. Lekin biz o'sha aynan Temuriylar davri va Temuriylar davridan keyingi davrlardagi Termiziylar ham bor. Bu Termiziyda Temuriylar davridan keyin ham bu Termizda juda katta tasavvuf maktabi bo'lganligi. Bu ham juda katta bir inkor etib bo'lmaydigan haqiqat bu narsa. Yoki Chor Rossiyasi davrigacha. Albatta. Bu jarayon davom etadi. Va yana bir narsani qayd etib o'tish kerak, bu o'sha Termiz zaminida ilm ma'rifatni gullab yashnashida aynan o'sha muhtaram yurtboshimiz ham o'sha Termiz Surxondaryoga tashrif buyurganlarida allomalar merosini ochilishi, o'rganilishi va xususan Imom Termiziy markazini tashkil etilishi masalasida ham yana birinchi tashrif buyurgan joylardan bittasi bu aynan Sulton Saodat majmuasi edi agar xotirlasangiz va mana shu yerda Sulton Saodat majmuasi bu juda katta majmua, bu o'zida juda katta bir ma'naviy tarixni jamlagan desak bo'ladi. Chunki bu yerda o'sha aynan ilm ma'rifatni olib kirgan va rivojlantirgan bir yetakchilardan hisoblanadi bular. Aynan mana shu bir Termiziy Sayyidlar xonadoniga mansub bo'lgan juda katta ko'plab olimlar o'sha Temuriylar davridan keyin Markaziy Osiyoda biroz vaziyat yomonlashgach bir qismi, juda ko'p qismi nimaga ketishadi? Boburiylar davlatiga o'tib ketishadi va Boburiylar davlatida ilmiy ijod bilan mashg'ul bo'lishadi. Va biz aynan ularni ilmiy merosiga hozir e'tibor qaratyapmiz va o'sha Hindistondagi katta-katta kutubxonalar bilan aloqa qilishga harakat qilyapmizki, ularni o'sha fondlarda saqlanayotgan kitoblardan ham foydalanaylik. Xususan o'sha men bir qanchalarini misol keltirishim mumkin. Misol uchun ularning ichida hattoki o'sha shoirlari bor va katta-katta devon tartib qilganlari bor. Hattoki o'sha Kashfiy Termiziyni misol qilib keltirishimiz mumkin va shu bilan bir qatorda Said Ali Termiziy. Ular hammasi o'sha Termiziylar, Termiziy Saidlar xonadoniga mansub bo'lganlaridan. Musavvir Termiziy nomi bilan mashhur bo'lgan o'sha rassom va shu bilan bir qatorda xattotlik bilan juda mashhur bo'lgan bir qator o'sha musavvirlar va xattotlar silsilasi borligi aynan Termiziy nisbasi bilan tanilgan. Ularning barchasi o'sha Boburiy shohlar saroyida xizmat qilganligi, turli lavozimlarda faoliyat yuritganligi, hattoki o'sha Boburiy hukmdorlar bilan qudandachilik qilganligi haqida ma'lumotlar olgandan keyin biz shunga qiziqish paydo bo'ldiki, biz o'sha bularni o'sha kichkina xalqchi risolalarini ham tayyorladik va endi biz bularni o'sha ilmiy merosini ham o'rganish. Chunki bu keyingi davr ham bu juda katta narsa, juda katta o'rganilishi kerak bo'lgan narsa, chunki bu yerda o'sha adabiyot, she'riyat va islom madaniyati, san'atiga doir bo'lgan juda katta meros bor bu yerda va mana shuni ham ko'proq o'rganishni va yana keyingi o'sha tadqiqotlarda mana shu tadqiqot obyekti sifatida alohida bir tadqiq qilishni rejalashtirganmiz. Rahmat. Hozir suhbat jarayonida bir ikki bora Turkiyani eslab o'tdilaringiz, mana Hindistonni esladingiz. Umuman olganda markazni qolgan miqyosdagi, xalqaro miqyosdagi qolgan davlatlar bilan ilmiy aloqalari qanday bo'lyapti? Umuman olganda xalqaro miqyosda biz nimalarga qiziqayapmiz? Ular doirasida markazga kimlar qiziqayapti? Va bu yerdagi amaliy natijalardan nimalar kutilyapti? Markaz tomonidan ko'plab mamlakatlar bilan aloqalar o'rnatilgan. Markazimizga juda ko'p mehmonlar kelib turishadi va bilishadi markaz ochilganligini va markaz faoliyatini. Va shu bilan bir qatorda qayd etib o'tish kerak. Markazimiz hozirgi kunga qadar 20 ga yaqin o'sha turdosh tashkilotlar bilan, xalqaro tashkilotlar bilan, xususan o'sha Turkiyadagi tashkilotlar va Malayziyadagi va o'sha Hindistondagi yoki arab mamlakatlaridagi tashkilotlar va atrofimizdagi o'sha qo'shni respublikalar va boshqa o'sha Rossiya va boshqa davlatlardagi, Yevropa mamlakatlaridagi bir qator turdosh tashkilotlar bilan, tadqiqot markazlari bilan 20 ga yaqin memorandumlar imzolangan.
Va mana shu memorandumlar doirasida bizni o'sha yaqin hamkorliklarimiz davom etyapti. Xususan o'sha biz yaqinda bir memorandum imzolagan tashkilotlarimizdan bittasi o'sha Malayziyani Islom Hazorasi, ya'ni Islom sivilizatsiyasi markazi yoki o'sha Turkiyadagi bir qator tashkilotlar, xususan o'sha Islom tafakkur instituti yoki Yildirim Boyazid universiteti va boshqa ko'plab universitetlarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Va mana shular bilan bizni o'sha yaqin aloqalarimiz o'rnatilgan va yana bir narsa, bugun biz o'sha ular bilan quruq qog'ozda emas, balki o'sha yaqindan o'sha amaliy hamkorliklarni ham yo'lga qo'yganmiz va yana bir narsani men qayd etib o'tmoqchiman. Mana shu doirada xususan mana shu 2 yildan beri bizni tadqiqotchilarimiz Turkiya Respublikasida Islom tafakkuri instituti tomonidan tashkil qilib kelinayotgan o'sha tadqiqotchilar uchun mo'ljallangan ilmiy seminarlarda ishtirok etib kelishadi. Aynan bizni o'sha memorandumimiz doirasida tashkil qilingan bu va bizni markazimizdan ham har yili 4 ta 5 ta xodim ilmiy xodimimizni yuboramiz va ular o'sha yerda bizga o'quv seminarlarini tashkil qilib berib, turkiyalik va o'zbekistonlik olimlarni o'zaro bir ilmiy suhbatlarini tashkil qilib berishadi. Mana bu yil ham bo'ldi, bu o'tgan yili ham bo'lgan edi, bir oy davom etgan edi. Va bu kabi va yaqinda o'sha Islom Hazorasi instituti bilan ham biz shu narsaga kelishdik. Yaqin kelajakda, ya'ni Malayziya bilan ham aynan mana shunday hamkorlikni yo'lga qo'ymoqchimiz. Va shu bilan bir qatorda yana bir yangilikni shu o'rinda qayd aytib o'tsam, yaqin oyda mana 2000 shu yilning joriy yilning 22-23 noyabr kunlari markazimizda o'sha muhtaram yurtboshimizni qarorlari bilan Imom Buxoriy, Dorimiy va Termiziy muhaddislikning Movarounnahr maktabi mavzusida katta bir xalqaro konferensiya o'tkazilishi rejalashtirilgan. Hozir mana shu konferensiyaga ham qizg'in tayyorgarliklar davom etyapti. Bir narsani aytib o'tmoqchiman. Mana shu konferensiyaga e'lon berganimizdan keyin ba'zi bir mamlakatlarga e'lon berdik, xususan ba'zi arab mamlakatlariga berganimizdan keyin bizga ishonasizmi? Juda ko'p mamlakatlardan talab kela boshladi. Mana shu konferensiyaga borib ishtirok etmoqchimiz. Aynan o'sha Imom Termiziyni ziyorat qilish niyatimiz bor, Hakim Termiziyni ziyorat qilmoqchimiz va aynan o'sha markazda bir tashrif buyurish niyatimiz bor degan juda ko'p takliflar kelib tushyapti. Va o'sha takliflar orasida xususan o'sha arab mamlakatlaridan, Hindistondan, Pokistondan, Yevropa mamlakatlaridan yoki boshqa Turkiyadan ko'plab mamlakatlardan olimlar va bularning orasida hattoki juda katta o'sha dunyo miqyosida tanilgan ulamolarni ham uchratish mumkin. Xususan ularni o'sha bugungi kunda o'sha aynan o'sha konferensiyamizga hozir 15 ga yaqin mamlakatdan olimlarni kelishi kutilyapti. Biz o'sha hozir qizg'in tayyorgarliklarni boshlaganmiz ushbu konferensiyaga. Bu konferensiya to'laligicha o'sha markazimizda bo'lib o'tadi. Va aynan o'sha o'zbekistonlik olimlar va o'sha xorijlik olimlar bilan aynan bilasiz, shu paytgacha ko'p konferensiyalar umumiy Movarounnahr allomalari miqyosida o'tilar edi. Endi aynan xoslangan tartibda Imom Buxoriy, Dorimiy va Termiziy aynan hadis ilmi yo'nalishidagi allomalarimiz merosi ustida bir o'ziga xos bir konferensiya, xalqaro doiradagi bir konferensiya bo'ladi degan umiddamiz. Markaz aynan Termiziy ismi bilan bog'liq allomalarimiz bilan shug'ullanmay, qamrovni kengroq olganligi ayonlashyapti. Shu yerda yana bir ikkita savol vujudga keladi. Aynan bizda Imom Buxoriy, Imom Maturidiy markazlari bor, Islom sivilizatsiyasi markazi bor. Ilmiy qamrovlaringizni chegarasi bir-biridan ajratiladimi aynan shu markazlar bilan birgalikda, yoki aynan sizlar ishlayotgan va ular ishlayotgan holat birlashib, ya'ni bir chizig'i tutashadigan bo'lsa, hamkorlikda ish olib boriladimi shunday vaziyatda, qanday qilinadi? Mana shu markazlar ko'pchiligi o'sha aynan oxirgi 2017-2018 va 2020 yilgacha bo'lgan muddatda tashkil etilgan markazlar va bu markazlarda bugungi kunda aynan o'sha boy yuqorida aytib o'tganingizdek, haqiqatan savol tug'iladi, aynan bularning faoliyati bir xilmi degan, yoki hamma allomalar yo'nalishida faoliyat olib borayotgan ekan, shuni bitta markaz qilib qo'ya qolsa bo'lmaydimi degan savol ham tug'ilishi mumkin. Bitta narsa, biz o'sha Movarounnahr zamini bu juda katta ko'pgina allomalarga beshik bo'lgan zamin va yana bir narsani alohida qayd etib o'tish kerak, bu allomalarni hammasi bir xil yo'nalishda ijod qilmagan, ularni allomalarning asarlari bir-biridan tubdan farq qiladi. Misol uchun o'sha yo'nalishlari, o'sha islom huquqi deymizmi, aqida yo'nalishida deymizmi, yoki hadis yo'nalishida deymizmi va boshqa yo'nalishlarda deymizmi, bugun o'sha markazlar, bugun dunyo ilmiy markazlarida ham qarasak, bu shu narsani ko'ramiz. Hech qaysi bir markazda aynan
butun boshli bir yo'nalishlarni o'zida jamlagan yo'nalishda nima olib bormaydi? Tadqiqot yo'nalishlari yoki ilmiy izlanishlar olib borilmaydi. Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi o'sha aynan Termiziy allomalar ilmiy merosi jaholatga qarshi ma'rifat yo'nalishida bugungi kunda bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Xususan o'sha o'quvchi yoshlar orasida yoki mahalliy aholi orasida va shu bilan bir qatorda ko'plab o'sha raddiya yo'nalishida ham bugungi o'sha islomni yoshlarga turli xil yo'llar bilan singdirishga harakat qilayotgan, islomda keltirilgan o'sha muqaddas qadriyatlarni noto'g'ri yo'llarda tushuntirib berayotgan, noto'g'ri talqin qilayotganlar va bularga qarshi ham bir qator raddiyalar berib borilyapti. Aynan bizning o'sha markaz ilmiy xodimlari bu yo'nalishda ham faol ishlashyapti. Ayniqsa bugun o'sha juda avj olyapti bu narsa. O'sha islomni noto'g'ri tushunishlik, islomda keltirilgan o'sha qadriyatlarni noto'g'ri tushunishlik va mana shu narsaga o'z navbatida bizning o'sha ajdodlarimiz merosidan kelib chiqqan holda sof islom g'oyasini tushuntirish bugun dolzarb bir masalaga aylangan. Abu Sa'd Termiziyning mashhur Shamoil Muhammadiy degan asari hatto nashr qilinishi va sotilishi bo'yicha Ginnesar kitobiga ham kirgan ekan. Shuni o'zi ham ko'rsatadiki, oddiy xalq ham uni yaxshi taniydi, yaxshi biladi. Hakim Termiziy o'sha ko'proq tadqiqotchilar, olimlar taniydi, lekin shu Termiziy shunos olim degan bir tushuncha bor-da. Masalan, Hakim Termiziyning asarlari arab olimlar mana Muzaffarjon ham aytdilar, 400 dan oshiq deydi. Hozir masalan, hozir sanab chiqqanimizda mana asar degani bir 120 tacha asari bor ekan, shundan 60 tasi nashr bo'libdi, ya'ni 60 tasi hal nashr qilinish kerak. 30 ga yaqini nomi bor, o'zi hali qidirilish kerak. O'shandan bittasi mana topildi. Yana qolganlari bor. Bu shu narsani ko'rsatadiki, o'rganish kerak. Ayniqsa masalan, o'sha Termiziy shunos mana bilamiz, Yevropada shug'ullanishyapti. Turkiyada katta bir olimlar bor. Hindistonda o'zini shug'ullanadigan maktablari bor. Arab olami ham o'zi mashriq alohida o'rganyapti. Va Shimoliy Afrika degani Mag'rib davlatlari deymiz, ular ham o'zini yo'lida hammasi o'rganib boryapti. Amerikada ham mana o'rganayotgan olimlar bor. Yaponiyada ham bor o'rganayotgan olimlar. Ular ham o'zlarining ishlarini taqdim etishyapti. Shuni o'zi ham ko'rsatyaptiki, bulardan o'sha markaz kam bo'lmagan, bulardan saviyasi past bo'lmagan o'rinda darajada mehnat qilib, shu ishlarni yuzaga olib chiqishi katta bir vazifalardan hisoblanadi. Shu bo'yicha mana ishlar tashkil qilinyapti. Xudo xolasi ularning samarasini ko'ramiz. Rahmat. Ochig'ini aytish kerak, bir orada ancha yillar ilm qandaydir jimlikka cho'kkan, olimlarimiz ilmdan yiroqlashgan, yoshlarimiz qiziqmagan bir fursatni ham boshdan kechirdik. Bugun quvonarlisi mana shu Movarounnahr zamini yana bir ilmni markaziga aylanyapti. Ilmiy markazlar, institutlar ochilyapti. Olimlarimiz yana ilmga qaytayapti. Yangi bir ilmiy jamoatchilikka noyob tuhfa sifatida beradigan ishlarimiz samarasi bo'lyapti. Umuman xulosaviy fikr sifatida aytganda, bugun markazdagi ilmiy muhit qanday, yoshlarning, tadqiqotchilarning ilmga bo'lgan munosabati qanday, qiziqish qanday kelishyaptimi va markazning oldidagi kelgusi rejalari nimalardan iborat? Ilmiy jamoatchilik nimalarni kutish kerak yana? Marhamat, sizlardan boshlasak. Tafsirni qilish jarayonida biz bir narsaga guvoh bo'ldikki, bizda ajdodlarimiz qo'yib ketgan bir ilmiy uslublar bor-da, arab tilini o'rganish bo'yicha, uni demak, eng yuqori darajada egallash bo'yicha darsliklar bor, yoki masalan, bitta mana shu tafsirni o'zida ham hadis yo'nalishi bor, chunki 150 ta hadis bor-da buning ichida masalan. Yoki Qur'on ilmiga oid narsalar bor, lug'at ilmiga oid narsalar bor. Buni ko'ryapmizki, bizga juda ham bir pishiq shu arab tilidan boshlab u yoqda hadis, Qur'on, hamma buni tushunadigan juda katta yirik mutaxassislar kerak ekan. Mana hozir biz bu kitobni qilgan ustozlarimiz hammasilar yoshlar, ulug' ustozlarda. Mana shuni biz mana kiritganmiz. Lekin mana shu ehtiyojni biz qayd etdikki, yoshlarni bu narsaga biz masalan, bizning markazimizdagi yosh tadqiqotchilarni ham shu demak, yosh ulug' tadqiqotchilar tajribasi bilan o'rtoqlashtirishimiz kerak bo'lyapti. Mana hozir bugungi kunda bu narsalar ustoz shogirdlik an'analari bilan markazda biz yo'lga qo'yishga harakat qilyapmiz. Mana kitob haqida so'radingiz, qanday talablar bor? Biz buni Istanbulda nashr qildik. Shuning uchun butun dunyoda demak, tarqatish imkoniyati bor nashriyotda, Dorul Kutub Arabiy degan nashriyotda. Bugun men shuni internetda bir qidirganimda
bu ular Saudiya'ga, Iordaniya, Kuvayt hamma joyga yetkazib beradi kitobni. Saudiya'da kitob tugaganmiş bu. Yetkazib berilgan kitob tugagan. Adadi qancha chiqdi? 1000 adadda chiqqan, 1000 nusxada chiqqan. Hakim Termiziyni fransuzlar, inglizlar, nemislar, butun arablar hamma o'rganganda harakat qilgan, ya'ni qanaqadir dissertatsiya boshqalar yoki Imom Termiziyni va hokazo olimlar. Lekin biz ilmiy tadqiqot jarayonida bitta narsaga guvoh bo'ldikki, bilasizmi? O'sha zaminda allomasini, o'sha zaminda tadqiqotchisida hech kim tushunmas ekan. Bu o'sha vorisiylik tamoyillari bilan ham bog'liqda bevosita. Ular baribir qayerdadir boshqacha talqin qiladi. Chunki ularni mentaliteti boshqa, ularni demak fikriy yo'nalishlari o'ziga xos baribir o'n mintaqan. Lekin mana Hakim Termiziy bo'lsin, boshqa olimlarimiz bo'lsin, o'zlarining asarlarini bevosita mana shu mintaqada turib yozgan va mana shu mintaqani mentaliteti bilan ular ham bo'lgan, o'sha yashaganda va bizni mentalitetimiz ularga yaqin. Ya'ni demoqchimizki, o'sha dunyo olimlari bekorga ta'kidlamayaptiki, bugun biz Termiziylar bo'lsin, Samarqandiylar bo'lsin, Buxoriylar bo'lsin, Maturidiylar bo'lsin, Nasafiylar bo'lsin, Keshiylar bo'lsin, Farg'oniylar bo'lsin, mana shu yerdan chiqadigan olimlar bilan buni yana dunyoga biz taqdim qila olamiz va kelajakda bitta narsani biz demak kuchaytirishimiz kerakligini xulosa qilyapmizki, arab tilida kerak bo'lsa kitoblar yozish kerak. Ya'ni bilasizmi, bir masalan o'zbek kitobxoni bor. Mana bizni ajdodlarimiz arab tilida dunyoga beryapti. Bugun dunyoni yarim musulmoni Maturidiy aqidasida. Ya'ni o'sha tarixiy bizga yuklangan vazifa ham bor. Ya'ni butun dunyo musulmonlariga biz kerak bo'lsa o'sha aligini berishimiz kerak. Ya'ni ajdodlarimizni, nafaqat ajdodlarimizni merosini, uni bugungi kundagi talqinlarini ham bera olishimiz kerak. Bu markazda o'rta turgan muhim vazifalar deb bilaman. Rahmat. Xolosaviy fikrlar bo'lsa. Xalqaro ilmiy tadqiqot markazimizda axborot resurslar markazida 2000 dan ziyod ilmiy ommabop kitoblar jamlangan. Bulardan tashqari biz tashqaridagi o'sha Imom at-Termiziy yoki umman Termiziylarga oid kitoblarni jamlab o'zimizda axborot resurslar markazida avtonom sayt tashkil qilganmiz. Bu avtonom sayt xohlagan vaqtda hech qanaqa nimasiz, internetsiz o'sha xodimlarga, xodimlar qo'liga tayyor Imom Termiziyning kitoblari 700 ga yaqin va boshqa ilmiy ommabop kitoblar PDF shaklida 1.5 mingga yaqin kitoblar shuni tayyor holda keltirilib qo'yilgan, xohlagan vaqtda shu sayt bo'lsa bo'ldi, o'shandan foydalanib ketaveradi. Bundan tashqari biz Misr Al-Azhar universitetini xo'p kutubxonasi va yuqorida domlam aytib o'tib ketdilar, xo'p Turkiyani o'sha butun barcha kutubxonalari birlashtirilgan holatda bitta nimada qabul qilib olganmiz va xohlagan o'sha tadqiqotchilarga buni biz tayyorgina nima qilib beramiz, kirishlikka ruxsat berilgan. Uning ichida minglab kitoblar hammasi PDF shaklda ular olib foydalanishligi mumkin. Mana shunday qulayliklarga ega bo'lib qoldik. 97 ta qo'lyozma tosh bosma kitoblarimiz reyestr shaklida keltirilgan. Qolgan kitoblar ustidan hozir ishlab turibmiz. Butun jahon fondlaridagi qo'lyozmalar o'rganish haqida gap bordi, lekin shu narsani e'tiborga olishimiz kerakki, xalqimizning qo'lida ham hali qo'lyozmalar juda ham ko'p. Kimdir masalan uyini tagiga yashirib ketgan bo'lgan, o'sha og'ir davrlarda, hozir mana uylar ta'mirlanayotganda chiqib kelyapti, boshqa qilyapti. Yoki kimdir qayerdir saqlab qo'yib, bir kun o'qirman deb saqlab qo'yganlar bor. Hozirgi kunda masalan Termiziylarni qo'lyozmalar afsuski o'zimizni fondlarimizda ko'p emas. Masalan, Fanlar akademiyasi Sharqshunoslik institutida Hakim Termiziyni bitta to'liq asari bor va bitta bir kitoblar ichida kelgan bir asari bor. Bo'lmasa uni 400 dan oshiq asari bor deymiz. Ikkinchi asari O'zbekiston musulmonlar idorasi kutubxonasida saqlanadi, u ham bir qo'lyozma asari bor. Aksariyat, demak, qo'lyozma asarlar hozir ko'pi Turkiyada topilyapti. Lekin xalqimizni qo'lida hali ham juda ham ko'p. Menimcha endi bir vazifa sifatida bir tavsiya qilardimki, agar shu qo'lyozmalarni ham xalq qo'lidan sotib olish yo'lga qo'yilsa, bu ham juda ham bir yaxshi bir natijalarni berardi, agar tizimli ravishda amalga oshiriladigan bo'lsa. Xususan mana Islom akademiyasida ko'rdik, aynan shu shahar, eski shahar qismi buzilganda juda ko'p odamlar qo'lyozmalarni olib kelib shunda topshirishdi bepul.
yoki kimdir o'sha zamonaviy Qur'on nashrlari bo'lsa, shunga qo'l yozmalarni almashtirib ketishgan. Keyin yana bir pul belgilangan, o'sha pulga topshirishadi. Ya'ni aytmoqchimanki, hali o'zimizda ham qo'l yozma ko'p. Xalq qo'lida turgan sari u eskirib, mog'orlab, parchalanib, qurtiydi, o'zini kasal anaqalari bor, bakteriyalari bor, uni yemiradigan shular bilan yo'q bo'lib ketadi. Agar u olinsa, muayyan qo'lga tushsa, u raqamlashtirilsa, u kitobga yana bir umr bag'ishlangan bo'ladi. Rahmat, Muzaffarxon aka. Xulosai fikrlarni sizdan eshitsak. Dar haqiqat bugun o'sha yuqorida qayd etib o'tildi. Oldimizda turgan vazifalar va ishlar juda ham ko'p. Chunki termiziylar haqida gapirganda bu 200 ga yaqin termiziy haqida gapirdik va bularning ko'pchilik qismi haqida ma'lumot, hayotlari haqida ma'lumot yetib kelgan bo'lsa, juda katta qismi haqida ularning ilmiy merosi ham turibdi bularning oldida. Bularning ilmiy merosini o'rganish va shu bilan bir qatorda tadqiqotchilarni jalb qilish. Yangidan yangi tadqiqotchilarni, mana endi o'sib kelayotgan, chiqib kelayotgan tadqiqotchilarni aynan mana shu termiziylar merosiga jalb qilish va buni o'sha fundamental jihatdan tadqiq qilib, buni o'rganish va kelajak avlodga yetkazish asosiy markaz oldida turgan vazifalardan sanaladi. O'sha markazni ilk tashkil qilingandagi tashkil qiluvchilaridan bittasi ham aynan o'sha tashkil qilingandagi o'sha markazni ilk rahbari ustozimiz rahmatli Ubaydulla Uvatov tomonidan bir juda katta bir maktab yaratib ketilgan markazda. Mana shu maktabni an'anani davom ettirish, chunki ustozimiz o'zi oldindan juda katta bir maktabni vakili edi va mana shu maktabni bir vakili sifatida Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazida o'sha bir eski bir katta bir maktabni bir davomini shakllantirib ketdi desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Bu markazimiz o'sha O'zbekiston Respublikasining Surxondaryo viloyati Termiz shahrida joylashgan bo'lishi mumkin, lekin bugun markazimizni o'sha dunyoning ko'plab mamlakatlari eshityapti, bilyapti. Bugun biz rejalashtirganmiz, aynan o'sha markazimiz tomonidan nashr qilinayotgan kitoblarni butun dunyo ommasi bilish kerak va o'rganishi va bilishi va xabardor bo'lishi kerak deb o'ylaymiz. Va shu yo'nalishda ham biz ishlarni jadal sur'atlarda olib borishni rejalashtirganmiz. Termiziy allomalaridan bittasi Said Burhoniddin Muhaqqiq Termiziyning bir ajoyib gapi bor. O'zining Ma'orif asarida shuni keltiradi. Lutf bu so'zdan amalda amalga ko'chsagina go'zal bo'ladi deydi-da. Ya'ni biz mana shu bir so'zga amal qilgan holda lutfni faqat so'zda emas, balki o'sha amalda amalga o'tkazgan holda, amalga oshirgan holda bir go'zal tarzda mana shu markaz faoliyatini ko'rsatishni rejalashtirganmiz. Rahmat. Anglashilyaptiki, markazning shu vaqtgacha qilgan ishlari bir dunyo va oldindagi rejalari bundan ham ko'pligi bilinyapti. Boya suhbatimizda aql masalasi aytib o'tildi. Bizning ajdodlarimiz xalqaro miqyosda bir aql chirog'ini yoqqan ulamolar, ilm yo'lidagi mayog'ini bir fursat, kattagina fursatda bizning ajdodlarimiz ko'tarishgan va eng muhimi shundaki, mana shu ajdodlarning vorislik va ularning ilmini yana qayta uyg'otish, jahonga yetkazish bo'yicha burch, vazifa sizlarning gardanlaringizga yuklangan. Bu vazifani shunday vazifaki, sharaf bilan teng, ana shu sharafli vazifa yo'lida sizlarga kuch-quvvat tilaymiz, kelgusi ishlaringizga rivojlar tilaymiz. Yana bir bor xush kelibsizlar. Sizlar bilan ilmiy suhbatlarimizni yana davom ettirish niyatidamiz. Xush ko'rdik. Teletomoshabinlarimizga esa O'zbekiston tarixi telekanalidan yiroqlashmasliklarini so'raymiz, chunki bunday ilmiy bahslarimiz, ilmiy yangiliklarimiz, yangi tadqiqot natijalari borasidagi suhbatlarimiz davom etadi. Omon bo'ling.